Assalomu alaykum China Motors kanalining aziz obunachilari. Bugun Jack M3, Jack M4, Jack M4 avtomat va Sunray avtomobillarimiz yetib kelgan. Ularni sizga birma-bir tanishtirib o'taman. Videoni kuzatishda davom eting. Video davomida avtomobillar haqida to'liq ma'lumot olasiz. Akalar, yana bir narsa qolib ketibdi. Xitoy mashinalariga O'zbekiston xalqi o'rgandi, akalar. Mashinalar uchib ketyapti, uchib qolmaydi. Shuncha turgan mashina bugun kechqurunga qolmaydi, akalar. Mashina kelyapti-yu, ketyapti, akalar. Shoshilamiz. Mashinalar soni chegaralangan. Bu toqqa, soqqaga, liniyaga, hamma narsaga bo'laveradi, akalar. Gentra, Damas qilib o'tirmasdan shuni puliga mayda inomarkani bosaverish kerak, akalar. Mana bu Jack M3 Plus avtomobilimizning narxi $19,000. Ushbu mashinamizga bonus sifatida tonirovka va monitor qo'shib beriladi. Mashinamiz 8+1, ya'ni B pravani o'ziga yuradi. Mashinamizni endi ichini ko'rsatib o'taman. Ushbu avtomobilimizni ichki salonini ko'rsatadigan bo'lsak, mana boya aytib o'tgan monitorim, o'zini radnoy radiosi, bu o'zimiz qo'yib bergan monitor. Niyabichni LCD monitor. Endi konditsionerlarga to'xtaladigan bo'lsak, konditsioner 4 talik, oldi va orqada bor. Konditsioner yaxshi, 3 minut 3 daqiqada mashina salonini fonini yaxlatadi. Mashina salon juda katta. Deflektorlar niyabichni fasonda, yangicha uslubda ishlab chiqilgan. Ya'ni har birini o'zida ligirovkasi bor. O'chirib yoqsangiz bo'ladi, har birini o'zidan deflektorlarni 4 ta deflektor. Orqada o'zida orqa salondagi bor. Endi mana shofyor uchun qulaylik lar yaratilgan, mana tirgaklar qo'yib berilgan. Skor korobka 5 talik. Mana avtomobilni zavod qilinganda monitor, Android monitor, hamma narsa bor, Bluetooth, musiqa, menyusi ham. Bemalol kino ko'rib ketishlaringiz mumkin. Mana Chrome Android telefonda nima bo'lsa shu bor, YouTube, galereya, hamma narsasi bor. Tezligi 220 spidometr, 131 otkichi motor, 1.8 atmosferli motor. Orqaga va orqani ko'rsatib turadigan kamera qo'yib berilgan. Oynalarimiz ichki tomondan qaralganda 100 talik qoraytirilgan amerikanka tonirovka qo'yilgan. 8+1, ya'ni 8 ta o'rindiq. Har bir o'rindiqda xavfsizlik yuzasidan xavfsizlik kamarlari qo'yilgan. Sayohatga chiqadiganda, oilaviy chiqganda, bolalar bilan orqadagi eshikda yoki yon eshikda ochib yubormaslik uchun center zamoklar ham qo'yib ketilgan. Akalar, faqat plus tomonini aytishlarni ham zeriktirib qo'ydim-a. Buni bitta-yu bitta minus tomoni bor uni. Xitoy chiqargan bitta-yu bitta minusi. Men tumanga qo'yilmagan, lekin tumanga joyi bor, qo'ysa bo'ladi. Tumanga qo'ymadim. Lekin yana bir pluslari, yana bir radnoy quyma diskada keladi, saka diskada. Radnoy quyma saka diskada keladi, 15 razmerli balon saka diska ham chiroyli niyabichni ko'rinishda. Orqasida mana 1 2 3 4 dona parktroniklar bor joylashgan va kamerasi ham addenni. Akalar, buni olgandan keyin yuk tomonlama umuman muammo bo'lmaydi. Ko'rishlaringiz mumkin, orqasida yaxshigina joy bor yuk qo'yish uchun. Yana yuk qo'yaman desangiz, mana bu sedenalarni olib tashlab yuk qo'yishingiz ham mumkin. Akalar, endigi navbatimiz Jack M4 avtomobillarga yetib keldi. Bu 11 o'rindiqli D pravaga yuradi. Buning narxi $23,000. Tonirovka o'z o'rnida qo'yib beriladi. Buni qulayliklarini ichki tomonlama ko'rsatib o'tamiz. Aziz obunachilar, nimaga bunga monitor qo'shib berilmaydi degan savol hammada tug'ilishi mumkin. Bu savolning javobi, chunki bu radnoy monitor bilan keladi, o'zining Android monitori bilan. Buni boshqa qulayliklari ham bor, roli multi kontrol, mamnu bu yerdan turib boshqarsa bo'ladi. Bu konditsioner ligirovka joyi. Oldi, orqa har bir sedena ligirovka qilinadi. Yana aytib o'tsak, mana bu yerda bardachok sifatida ishlatiladigan bir kattagina joy ham bor. Ushbu mashinamiz motori 2lik atmosferli motor. Buni ko'rishlaringiz mumkin, bu 11 kishilik bemalol sayohatga ham, turizmga ham, tog'ga ham ketaveradi. Buni tablodagi monitorni ham ligirovka qiladigan knopkalarimiz bor mana azizlar, kilometrda necha yurganini, qancha benzin qolganini ko'rsatib turadigan. Shofyor akalarimiz ham, passajirlar ham chiqayotganda qiynalmaslik uchun maxsus ushlagich tirgaklar bor. Keyin bu tarpetkasiga keladigan bo'lsak, yumshoq materialdan ishlangan tarpetkasi. Har bir detaliga alohida e'tibor berilgan. Hamroqda qora sumkalari ham bor, Jack emblemasi ostida. Ichida o'zini
jang haqida ma'lumot beradigan kitoblar ham bor. Mashinamiz shuma izolyatsiya qilingan sababli mashinaning motori ovozi salonga eshitilmaydi. Mashina yurib turgan holatda turibdi. Yurib turgan holatda salonga ovoz kelmaydi umuman. Jansanerda motorchilarimizga shamol juda kuchli jansaner, ventilyator juda kuchli. Akalar, buni Jak M3dan farqli tomoni yana biri shundaki, bunga tumanga qo'yib ketilgan. Saka diskasi razmeri 16. Shu tomonlama farq qiladi. Buni diskasi ham quyma, radnoy keladi bizga. Ushbu avtomobilimizda ham orqa parkingda, ya'ni kamera qo'shimchasiga, mana stop faralar tepada ham bor. Buni orqasiga ochib ko'rsataman. Mana qo'shimcha kuchlari ham bor buni. Qo'shimcha qo'shib beriladigan. Sedinasini qayirib qo'yib, bemalol orqasiga qotdi, bular yuk qo'ysalaringiz, bular yuk qo'yishdan muammo bo'lmaydi bu mashinada. Aziz obunachilar, xitoyliklar bekorga kashfiyotchi xalq emas. Uni aqlliligini qarang mana. Bizni je mashinalarga o'xshab, narsalar har yerda sochilib yotmaydi. Damkrat qo'yadigan joyini qarang uni. Daha bilinmaydi ham damkrat qo'yadigan joy. Ma'murisiniga endi oynaga suv sepadigan, suv soladigan joy. Har bir joydan ekonomik deb foydalanadi. Eng qiziq joyini ko'rsataym akalar. Mana bu nima deb o'ylaysizlar? Albatta bu kofe soladigan idish emas. Orqada o'tirib sigara chakib ketadiganlar uchun kulini to'kadigan, pipetcha o'rnida foydalanadigan narsa. Azobunachilar, ko'rib turganingizdek, endigi navbat Jak Sanre avtomobillariga 21 o'rindiqli mikroavtobus radnoy metan gazi bilan keladi. Azizlar, bemalol liniyaga qo'yib, soqqani soqqaga ursa bo'ladi, biznesmen akalar. Buni narxi 32 ming dollar, benzinligi 30 ming dollar. Narxlari juda qulay variant. Buni qulayliklari uchamcha mashina teng kela olmaydi. Ichini sharoitiga ham, ichida ketadigan passajirlar bemalol ketadi. İçini ko'rsatib o'tamiz akalar. Akalar, bunda ham multirul, monitor, konditsioner, aytadigan bo'lsak, hamma narsa bor. Bu skor 6 talik skor. Mana bunaqa tirgak, shofyor akalarimiz qiynalmaslik uchun. Tezligi 180 akalar. 180 tezlikda tortadi. Motor juda kuchli. Orqaga qarasak, orqa 21 o'rindiqli. Hammani joylab ketsa bo'ladi. Har bir sedan ustida konditsioner alohida ko'rsatib o'tamiz. Har bir odam uchun addenni konditsionerlar bor. Azizlar, buni bu monitoridan tashqari boshqa mashinalardan ko'ra qulayligi, mana bu yerda kamera tizimi o'zi radnoy keladi. Kamera oldi orqani ko'rsatadi akalar. Orqaniki bu yerda, oldiniki tepada mana. Ikki tomonlama ko'rsatib turadi. Azizlar, buni yoritish tizimi ham mavjud. Har tomonlama legirovka qilinadi 3ta. Mana bu yerga 2ta passajir, shofyor o'tirishi mumkin. Mana eng qiziq tomoni, bardachokka narsam sig'may qolmaydi, demaysiz. Bardachok pastda ham, tepada ham bardachok. Aytdimmi, boya aytib o'tdimmi, Xitoy xalqi juda aqlli xalq dedimmi? Mashinani har bir joydan unumli foydalanilgan. Mashinaga gap yo'q. Azizlar, buni orqa saloniga o'tadigan bo'lsak, eshigi ochganimizda mana bu podyomlarga chiqadi. Eshigini o'zini radnoy stopi bor. Yurmaydi akalar, mana buni bitta tortasiz. O'zi zavodga yopiladi. Bu 180 kg odamgacha bemalol ko'taradi. Azizlar, mana meni bo'yim 175. Bu holatini qarang, mendan keyin bir qarish joy bor. Bemalol uzun bo'yli insonlar ham tikka holatda turib ketsa bo'ladi. Buni qulayliklari konditsioner, har bir stol ustiga bittadan konditsioner, har bir stolga bittadan xavfsizlik kamari, hattoki bolalar kursisi uchun ham xavfsizlik kameralari mavjud. Mana har bir oynasini pardalari ham mavjud. 100 bi zaryadniklar, 204 amperli.
Aziz obunachilar, bunda maxsus bolg'achalar ham bor. Qo'shimcha chiqish kodi. Buni olsangiz bu yaxshigina ovoz chiqaradi, mana ko'rishingiz mumkin. Mana o'zlaringiz ko'rdingiz. Azizlar, xitoyliklar bekorga aytmadim, aqlli ham. Xitoyda monitor tekin ekan, azizlar hamma tomonga monitor qo'yib tashlashgan. Oldi, orqa, hatto manbeda ham orqa monitorlari bor. Ko'ryapsizmi? Hamma tomonga elektromobildan farqi shu benzinda yurishida farqi. Mobillar sensorli, knopkalar. Azizlar, yo'lovchilar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Kech bo'lganda men yoritish tizimi, barcha qulayliklarga ega Jack Sandra 21 o'ndirikli avtomobilimiz bo'ldi. Oilasida ko'p farzandlari bor yoki ko'p oilali insonlarga men Jack MH tavsiya qilaman. Undan kattalarini liniyaga qo'yib, soqqa-soqqaga uradigan akalarga tavsiya qilaman. Uyda o'tirish foydasi yo'q akalar, soqqa-soqqaga o'rish kerak, Sandra'yi olish kerak akalar. Bosish kerak, pulga cho'milish kerak akalar. Mana ko'rasizlar, avtomobillar yetib kelgan, shoshilamiz akalar. Ishonch raqamlari 71lik 277-40 raqamiga qo'ng'iroq qilib, biz bilan aloqaga chiqing va biz o'zimiz sizni kutib olib, mashinalar bilan tanishtirib o'tamiz.